Bu bizim önümüzde başka insanlar bu geldi. Belki öldürüp var şey mümkün değil. Öyle bir. Mektepte alıp çıkışıp, ata bala, dedemle uğruşken. Fakirler Kırgızistan'a, Tacikistan'a satacağını yok. O soru. Sıbatlandı mı soğukurlan yani? Bu insanlar da bilmiyorum ben. İnsan da ata bala da mı? Ata indi öldürdü, ben de sillerden öldüremem. Şu aile ortası. Bundan hem kattık ne daha çıkışı mı? Yolcu oydu, ata kovapsan, ata indi öldürgenim de. Yık. Böyle canlarım. Tınçlıydı taraftarı. İnsanlar gibi tarak oraya teşkilat var mı? Doğru, bu insanı öldür iş gelir. Öldürsen kurtulamaz mısın? Bütün bir mahcup oldum ki dedesini helalliği, mihnetsiverliği tüfeğiyle dedes yutup çıkan. Bir mil hocalıyı dedim aslında. Kiyin hocayınım da bunlar çift gecelerde op çıkıp tazih utkızıp vurup ben senlerge düşürgen. Şunu diyeyim hocayınım keçirişken, bu insan keçirimli insanıdır. Lekin bunlar keçirişti, hürmetti, itibarda bilmeydirgen insanlar eken. Bana hocayım ötkenliğe 2 yıl bugün bulsa, ikinci oğlum başkarı yaptı. Bu oğlum geyem, tümmey, aynen sezonda yazış, çizip bir anı var. Oğlum hem deleni, hem teşkilatına teşkilat yürüp, kağızma kağız, kağızlarına çüntürüş hatı yazış bir anı var. Ben bolam ko'chaga chiqqanda keyincha kutaman. Men bolalarimni tinch, osoyishta hayot kechirishini xohlayman. Dadasi bilan birgalikda 3-chi farzandim birga yurgan yelkadosh bo'lgan. Bu farzandim deyam sog'lig'i yo'qoldi. Nevroz bo'lishiga mana sizlar sababchi bo'ldi. Endi men qo'rqaman, kenja farzandim deyam hayotiga ular xavf solib hafız olmasligini, hafız olishdan qo'rqaman. Men bolajonlarimni kechirishlik kunduzi yaxshilarga sherik qilgan Alloh, Allohdan tilayman. Bolalarimga yomonlik qilganga yaxshilik bilan javob qilinglarini nasihat qilaman. Men shuni qonuniy ravishda mana shu bo'lgan ishlarni o'zlaring hal qilishlaringni so'rayman. Bolajonlarim tinchlik tarafdori. Meni farzandlarim dadasini shaniga, ukalarini akalarini shaniga gapirgan har xil bo'xtonlarga chidamasdan bitta farzandimni zo'rg'a bosib turibmiz. Men shundan qo'rqaman. Mana shu farzandim ham shularni har bitta gapiga, nimasiga qiziqqonlik bilan javob qaytarsa agar ikki oila o'rtasida bundan ham qattiq nido chiqishi mumkin. Shuning uchun qonuniy ravishda o'zlaring hal qilishlaringda, e'tibor berishlaringda, shu bolalarni osoyishta hayot kechirish uchun, elim yurtim deb xizmat qilish uchun bularga o'zlaring sababchi bo'lib qolishlaringni so'rayman. Assalomu alaykum. Men Akram Sultonov, Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Qoraguli qishlog'ida yashayman. Biz aqlish kerak, bilmay ham qolyapmiz. Bu insonlarni davlat chora ko'rmagandan o'zimiz chora ko'radigan bo'lsak, noqonuniy bu insonlar bir qandaydir urilib chersa ham yozadi, yo qattiq o'tasa ham yozadi. Endi iloji uni bir iloji qolyapti bu narsani gapirib bo'lmaydi. O'zi aslida qonunchiligimizga to'g'ri u insonni o'ldirish kerak. O'ldirsak qutulamizmi biz? Bizni bunaqa tarbiyalamaganmiz otamiz. Birovni ortiqcha chertgan, ortiqcha urgandi tarbiyalamagan. O'shaning uchun shu darajada o'zimizni bosib yuribmizki, bu bizning o'rnimizda boshqa insonlar bo'lganda balki o'ldirib yuborishi ham mumkin edi. Oilaviy nima kerak bu? Bizni ularni oilasiga bizni ishimiz yo'q-ku. Nima ish qilyapsan? Nima qilyapsan? Fermer xo'jaligiga suv qo'ysak, suv ochib kelsak, kanaldan suv oqib o'tadi. Kanaldan suv ochsak, ortiqcha suv o'g'irlayapsan. Davlat yerga qo'yapti, o'g'irlay turgan bo'lsa. Agarotimizga qo'ygan, paxtaga qo'yapmiz, davlat mulki, bug'doyiga qo'yapmiz. Nima qilaylik endi bu insonlar? Qanday chora ko'rish kerak? Urush kerakmi? Yo bo'lmasa shaxsiyatni yo'lda to'xtatib olib, shaxsiyatga tegadigan gap gapiradi. Otangni falon qildim, otangni o'ldirdim, mana senlardan o'ldiraman. Bitta o'rtada aytyaptiki, yo'lchi bo'ldi, ota qilibsan, otangni o'ldirganimni. Qanday bu gap? Qanday bu? Qanday qanaqa insonlar bular? Odamni ataylab jig'iga tegishmi yoki tushunmay qolyapmiz bu insonlarni. Qanday xarakteri bor? Nima qilish kerak bu insonlar? Qaysidir davlatni bir tashkilotni bu insonlarga bir
chora ko'radigan tashkilot bormagan. Bitta mana dadam rahmatli o'tib ketdi. Qo'shni yaxshi deb qolsa, o'sha qo'shnisi keladi. Misol uchun 40 km dek qarindosh kelgandir. "Ey, ha, qo'shni tizuymisiz?" dedi. "Bularda unaqa emas. Xarakter yo'q. Bularda naborot shu bir narsa qilib shuni jig'iga tiysam, bir nimadir qilib shu asabini buzsam, shu yaqinda ham kanaldan suv ochdim. Shu endi sfen o'jaga suvchiman, suvchilar bilan birga yuraman. Suv kelmay qolsa chiqib kanal idorasidagilar boshqa joyda bo'lishi mumkin. Chiqib ochaman shu davlat yeriga, taxtasiga, bug'doyiga. Agarotim yo'q boshqa. Shu kanal idorasiga telefon qilar yo boradi, nimaga suv o'tyapti? Ha, nimaga o'tardi? Dalaga o'tadi. Davlat yeriga o'tadi. Davlat paxtasi ichadi, davlat bug'doy ichadi. Shu yaqinda sudga berdi. O'zimni shaxsan o'zimni sudga berdi. Suv o'g'irladi. Suv o'g'irlasam davlat yeriga qo'yibman-ku. Faqirlab Qirg'izistonga, Tojikistonga sotganim yo'q-ku suvni. Isbotlandimi suv o'g'irlangani? Suv o'g'irlangani bilmayman, u narsalar bo'yicha keyin yo'q, isbotlanmadi. Nima bo'ldi? Sudga berdimmi? Sudga berdi, sudga berdi. Chora ko'rdimi sizga? Ha, chora ko'rdi, keyin chora endi misol uchun dala maydonga ketib turgan narsaga chora ko'ralmaydi-ku misol. Yo'q, shuni aytyapman-da, sud nima qaror chiqardi deyapti. Qarorni nima qilib chiqarib berdi? O'sha endi baribir limitimizdan ortiqcha suv olsak, 1 litr ortiqcha olsak ham nimasini to'laymiz uni? Pulini. Nashuali, masalan 100 litr bo'lsa, 120 litr olgansa 20 litrga qo'shimcha pul to'laymiz. Biz uni nima ishi bor? 100 litr, 200 litr olmayman, davlat yeriga shu manfaat yaxshi bo'lsin. Planini so'lsin ko'pchilikni rizqi deb qilinadi bu narsalar. Men Farg'ona viloyati Qo'qonlik tumani Qorako'l qishlog'ida yashovchi Akram Abdulxo'jayman. Bizni shu oilamizda bo'layap turgan muammolarga ichki ishlar, prokuratura, davlat tashkilot muassasalari e'tibor bermay shu yilgacha olib keldi. Biz shu kolxozlar tugatilib, fermerchilik boshlanganda dadamiz Akram Anvarxo'ja fermer bo'lishgan. Shundan boshlanib shu qo'shnimiz Ne'mat aka, o'g'li Maqsud, Maqsudjon, shular biz bilan adovatlashib qolgan. Sababi shu tenderda bizni dadamiz yutib olishgan. Shu arizangni qaytib olasan deb shu orqali mana yaqin 20 yil mobaynida vaqt o'tdi. Shundan beri adovatlashib bizga tazyiq o'tkazib. O'sha paytlarda dadam o'sha tenderdan o'zlarini nimasini olishmaganda o'sha tender bo'layotgan turgan joyda maktabga olib chiqishib, ota-bola dadamni urishgan. Shundan keyin dadam bansiga tushgan. Keyin shunda kechirib, nima qilib, unaqa bo'yiga bormaylik adovatga deb, o'zi aslida bizni adovatimiz bo'lmagan hech kimga. Unaqa nima qilmaylik, biz shunaqa yutdim men deb qolishgan. Shu fermerchilik boshladik, shundan keyin ana shu turgan joyimiz kolxozda shipanga bo'lgan. Shu kolxoz tugatilib turganda biz dadam sotib olishgan. Kolxoz tugatish komissiyasi orqali shuni yozdi. Bitta muammo qilib, buni oxiri borib shu Farg'onadan arxivdan shu bo'lgan savdoda bo'lgan ishlarda o'sha kolxoz komissiyasini tugatilishini xulosalarini olib kelib bu to'xtadi. Bundan keyin Ashidni duvoli bor, orqasida 3 uyli zibiri bor. Shu zibirni muhofaza zonasidan boshladi. Muhofaza zona har yili o'lchanaveradi. Ular tegishli mutasaddilar kelib, o'sha 67 yil qurilgan joyidan siljimaganini xulosa beraveradi. U yana yozaveradi, ana shuna qilib uni nimasini olib bordi. Bu ham oxiri tinchidi. Endi hozirgi kunga kelib
Dedemiz o'tganiga 2 yil bo'ldi. Shularni nimasini orqasidan sahrlar bo'lib, sahr oxiri endi umr rizq ekan olamdan o'tdi. Endi hozirgi kunda kelib eng kichkina ukam Akram Buloldin boshqaradi fermer xo'jaligimizni. Fermer xo'jaligimizning nomi ham Sunnatulla Buloldin fermer xo'jaligi. Her yili dadamlar boshqargan paytdan davlat rejalarini ortig'i bilan bajarib kelganmiz. Hozirgi kunda ham bajarib kelyapmiz. Endi shu mana shu ukamni ustidan yozadi. Bu tashkilotga boradi bu. Bu tashkilotga boradi. Har xil bizga bo'xtonlar qilyapti. Suv yo'li bor mana shu yerda 22 gektar ariq o'tgan. İçebirgen su var. Oşa suyu yolunu tosup, aradı eski joydan silcitip, şeyge bir kandeydir, nemeler kıyan. Şimdi bizi bir ilgi sezonda pahtamız, bizi aslede törmette su birerdik. Zor gattelep, kimette su birdik. Adırları, şu ara onun eski joydaligide, kenal pesesiyem su çıkardı. Hazı aradı silcitip, şu su yolunu ara turup da yok bas su çıkmaydırgan holatga olib kelib qo'ygan. Endi mana kecha kuni mana buni qilib televideniyaga beribdi. Akram Buloldin noto'g'ri ma'lumot bergan, bunday qilgan, bunday qilgan. Endi mana shu bo'lib kelyap turgan adovatga shu o'z biz biror marta ularni yozmaganmiz yo bir joyga boshqa harakat qildi deganimiz yo'q. Ana o'zi kecha kuni shu jarayonda aytayapti. Shu quduqni masofasi 30 metr bo'lsin deb aytayapti. O'zini kerak bo'lsa imorati shu muhofaza zonada. Uni ham o'lchatmaydi. O'ziga qonunni o'zi tomonga yurgizib, o'zini manfaati uchun gapiraveradi. Endi shuni tegishli tashkilot mutasaddilari shuni o'rganib chiqib aqlli bilan shuni haqiqiy qonuniy yo'li bilan ko'rib berishlaringizni sizlardan so'rayman. Muhtaram prezidentimiz shunga o'zingiz bosh-qosh bo'lib tegishli tashkilot rahbarlariga yetib borsa, shuni oxirigacha ko'rib qonuniy chora ko'rib berishlaringizni so'raymiz.